Assalomu alaykum, aka uka, katta ishqibozlar, xonadonlar, uydagilar, balla, hamma yaxshimi? Allohimga hamd sanolar, shukrona bo'lsin. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga durud salomlar bo'lsin. Hozir Marg'ilonga съёмка ketyapti. Xudo xohlasa, qo'limizdan kelgancha Marg'ilonda muxlislar bilan ham ko'rishamiz. Olgan kaptarlarim bozorga, bozordan olgan kaptarlarimni ololmadimki, Marg'ilonga chiqib ketgan hisobiga olib tashlayapman, ko'rsataman. Bir yo'qotganlar bo'lsa, chiqishaveradi. Bir mana. Ayyalan osib turib shuni qo'yadi Rustam aka, man aldamayman deyishdi. Xo'p bo'ladi, gap yo'q ukajon, bering dedim. Yo'qotganlar chiqaveradi. Ikki. Oma ikkita ayoq gribonlar oldim. Yomon solar ekan o'shalar boru. Yomon solar ekan ayoqlar. Osib turib olaverar. 3. 4. 5. 6. Qaranglar. Raza tepadan tushdi o'rtadan, raza solar ekan deyishdi. Xo'p bo'lar, bering o'rta, gap yo'q dedim. Raza tepadan tushibdi omma. Moda ekan. 7. Soch ekan. 8. Xo'p. Moda nar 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 nar. 3 ta moda bo'ldi. 5 ta nar bo'ldi. 8. Buni raza tepadan tushdi aka. Kimnidir egalari bo'lsa, beraverasiz deyishdi. Xo'p bo'ladi dedim. 9 ta. Buni Eron raza qo'yar ekan, raza solar ekan. Agar Surxondaryolik Jamshidjon ukam yo adash ko'rib turgan bo'lsa, moda mana olib ketib qo'ydim. Kelib olib ketavering aka. Jamshidjon ko'rib turgan bo'lsa, olib ketaverasiz. 10 ta. Endi mana bular haqiqiy ayoqlari gribon qilib, urib mana shunaqa aylantirib chiqib ketar ekan. Aka, men mana ularni uchirib maza qiling deyishdi. Xo'p bo'ladi. Ayoqlari mana shunaqa qilib gribon qilib chiqib ketar ekan. 12 ta. Mana gribon ekan ayoqlari. Ayoqlari mana shunaqa qilib chiqib ketar ekan. 12 ta. Endi narmoda agar nar bormi buni? No, nar. Salut. Rosa kaptarlaringiz qapishib yovib ketsa, tepasiga urib chiqib ketguncha yovib ketadi deyishdi. Bering dedim. Ikkovi jup ekan. Mana kalakop, kalakop. 12 tami? 13 ta, 14 ta. 14 ta kaptar olibman. Agar mabodo yo'qotganlar bo'lsa, aka mana shu kaptarlar yo'qotdim deganlar bo'lsa, shular ichidan sal yaqinroq olib kelaverasiz. Mana u boshqacha ekan. Buni olib turavering. Mana u boshqacha ekan, ha, baba. So'rintaydi, ha? Mana qarang. Ikkita gribon. Mana u Samarqand, mana u gribon, Eron. Mana u nar boru, ajrab qapishib ketguncha urib chiqib ketar ekan. Endi qolganlarni bironsa deyolmayman. Nimaki, qolganlari чужой. Egalari chiqib aka, shu kapta biz o'sha yo'qotib qo'ydik deganlar bo'lsa, kelinglar, olib ketinglar, roziman. 41 ta yechdim, 40 ta o'rgandi, bitta yo'qoldi. Novatlisiga yo'qoldi. Bugun chiqdim, topolmadim. Qo'limdan kelgancha oldim. Videolar mamlabda rahmat deb lak tosinglar.